emas, tarix qon bilan yozilgan. O'zbekiston Bobolar yurti bu, Temur izlari qolgan. Har bir beshtida tarix va g'urur uyg'ongan. Samarqand tunlari yulduz bilan gaplashar. Buxoro ko'chasi 60 hali saqlar. Qora qalpoq cho'llari sabrni o'rgatadi. Andijon tonglari umid bilan uyg'onadi. Farg'ona havosi bolalikni eslatadi. Toshkent kechalari orzularni uyg'otadi. Biz oddiy xalqmiz, lekin yurak katta. Bir nonni bo'lishamiz. Mehmon kirsa hatto dunyoda ko'p davlat, ko'p osmon, ko'p bayroq, lekin men uchun bittasi muqaddas, shu bro. Bu yerda onamning duosi bor hali, otamning mehnati singan har bir yo'laga. Shuning uchun bosh egmaymiz shamollarga, chunki bu yurt qonimizda yashaydi yana. O'zbekiston yuragim urgan makon, ko'ksimda bayroq inchilpiraydi har tomon. Qiyin kunlar keldi, lekin sinmadik hech, chunki bizning bu tomirda asorat o'qar kech. O'zbekiston, sen mening faxrim, mening ovozim, cho'llaringdan tortib tog'laringgacha o'zim. Kimligimni so'rasa aytaman bemalol, men o'zbekman, shu so'zning o'zi katta nom. Bizni internet emas, hayot tarbiyalagan. Ko'cha changlari ichra orzular charxlangan. Onalar duo bilan kuzatar har tong, otalar sukut bilan ko'taradi ming tonna yukni jim. Qishloqdagi choyxona alohida dunyo, bir piyola choyda gaplashadi butun hayot go'yo. Kimdir chet ellarda yurib sog'inar nonni, chunki bu yurtda mehr boshqacha. Bilgin buni, yoshlar uyg'onyapti, ko'zda katta maqsad. Faqat pul emas, endi bilim ham jasorat. Biz yiqilsak turamiz yana kulib, chunki O'zbekiston farzandi hech qachon bo'yin egib yurmaydi. Bir kun bix to'tar, avlodlar almashar, lekin bu yurt nomi yuraklarda yashar. Biz ketarmiz balki, ammo tarix qoladi. O'zbek degan nom hali uzoq jaranglaydi. O'zbekiston, sen mening jonimdagi nur, har bir ko'chang menga bolaligimni eslatib turur. Bayrog'ing osmonda hilpirasa faxr bilan, men ham bosh ko'taraman millionlar qatoridan.